Demek ki 21. sorumuzda ushbu sonlarning raqamlari yig'insini toping deyilyapti. Qaranglar. Raqamlari yig'insini topish uchun qarang. 11, 12, 13, 14 turib ketyapti. Hop, qaranglar. 11, 12, 13, 14 va hokazo shu tartibda ketib, oxiri bo'ladimi bo'ladi, 19 bo'ladi-da. Undan keyin 20 boshlanadi. 20 dan keyin 21, 22 va hokazo bo'ladi-da, oxiri bu ham 29 da to'xtaydi. Endi qaranglar, birinchi navbatda biz mana bularni hisoblab olamiz. Bunisini, bunisini, bunisini. Hammasinikini faqat bu tomondagisini. Hop, qaranglar, birdan nima bo'ladi? 19 gacha 9, birdan 9 gacha bo'ladi raqamlar, to'g'rimi? Birdan 9 gacha raqamlar yig'indisi 45 ga teng. Demak, bitta 45 ni yozdim. Bu 45 nimaning ichida? Mana bu 11 dan to 19 gacha bo'lgan sonlarning ichida. Endi 20 dan to 29 gacha bo'lgan ichida yana bitta bor. Ko'paytirib qo'yaman 1 ni. Endi 1 ni ko'paytirmayman-da, hozircha sanoqni boshlayman. Xo'p, buning ichida bitta, buning ichida 2 ta, 20 ning ichida 2 ta bo'ldi. Xo'p, 30 ning ichida 3 ta bo'ldi, 40 ning ichida 4 ta bo'ladi. Xo'p. Demak, 40 ning ichida 4 ta, endi 50 ning ichida 5 ta bor. Endi 60 ni so'ray qo'shay desam, bu yerda faqatgina 60 ning o'zi bor ekan, 61, 62 va hokazo 70 gacha emas ekan. Demak, nechta bo'ldi 45 dan 5 ta. Demak, 45 ni 5 ga ko'paytiramiz. Va plus, endi biz bu tomonni hisoblab bo'ldik, mana bu tomonini. Endi biz bu tomondagi sonlarni hisoblashimiz kerak. 11, mana bu 11 dan to 19 gacha bo'lganini, 20 dan to 29 gacha bo'lganini ikkilarini. To'g'rimi? Bunda faqat 1 1 bor. Nechta 1 bor endi 11 dan to 19 gacha? Agar 10 dan boshlangan bo'lganda 10 ta bo'lgan bo'lardi. 1 dan boshlanganligi uchun 9 da 1 bor. Demak, 9 ko'paygan 1 deymiz. Plus. Xo'p, endi 20 ga o'tdik. 20 da 2 dan, 20 dan boshlanganligi uchun 2 tadan 10 ta bor, 2 talikdan. Demak, 2 ko'paygan 10 deymiz buni. Plus. Xo'p, endi 30 ga o'tdik. 30 da ham 30 dan boshlanganligi uchun unda ham 10 ta bor. 40 da ham 4 talikdan 10 ta bor, 4 talikdan. Xo'p, 50 da ham 5 dan 10 ta bor. Xo'p, va plus oxiri necha bo'ldi? Mana bu tomonni hisoblab bo'ldik biz. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lganini. Endi biz mana bu yerdan bu yergachasi qoldi. Bu 60. 6 ni 0 ni qo'shish shart emas, faqat 6 ni qo'shib qo'ysak bo'ldi. Tenglik. Xo'p, endi 45 ni 5 ga ko'paytirsak 225 ga teng. Xo'p, 9 ga 1 9. Endi qaranglar, mana bu yerdan bu yergacha bo'lganlarda faqat hammasida 10 bor. Demak, 10 ni qasdan tashqariga chiqarib boraman. Qasning ichida qolyapti 2, 3, 4, 5 va oxiri plus 6 ekan. Mana bu yerda tenglik hisoblaymiz. Xo'p, endi mana buni bunga qo'shsak 5, buni qo'shsak 9, xo'p, qo'shsak 14, 10 ga ko'paytirsak 140. Xo'p, endi 140 bo'lib turdi bu. Endi mana 225 ga qo'shamiz 9 ni, unga ham qo'shamiz 6 ni. Qo'shsak 40 ga 240 ga teng. Demak, 240 plus mana bundan 140 chiqsa 140 qo'shsak 380 degan javob kelib chiqadi. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak qaranglar, 22-chi misolimizda agar mana bu 3 xonali, bu esa 2 xonali son bo'lsa deyapti. Ularni qo'shgan ekan 4 xonali son hosil bo'libdi. Xo'p, aytayaptiki, mana bu 4 xonali son deyapti. Agar ana shular o'rinli bo'lsa, mana buni hisoblang deyapti. Xo'p, qaranglar. 3 xonali songa A, B, C bo'lgan 3 xonali songa biz M, N bo'lgan 2 xonali sonni qo'shganimizda F, Y, D, P degan 4 xonali son hosil bo'lishi uchun mana bu 9 bo'lishga majbur. Chunki u 9 dan boshlanmasa, misol uchun 8 dan boshlanadigan bo'lsa, unga har qanday bo'lgan eng katta 2 xonali son 99, to'g'rimi, eng katta 2 xonali son. Uni qo'shgan taqdirimizda ham u hech qachon 4 xonali son hosil bo'lmaydi. Demak, bundan kelib chiqadiki, A mizni 100% 9 bo'lishga majbur. 9 dan kichik son bo'ladigan bo'lsa, mana bu raqam bo'ladigan bo'lsa, agar 9 dan kichik raqam bo'ladigan bo'lsa, unda bu nima bo'lmaydi? Hech qachon 4 xonali son hosil qilib bo'lmaydi 3 xonali songa 2 xonali sonni qo'shib. U endi bu 1. Xo'p, eng katta 3 xonali sonni yozaylik. Eng katta 3 xonali son.
Mana to'g'rimi? Eng katta 3 2 xonali ham mana bu. Xo'p, endi bularni bir-biriga qo'shayin, qaranglar. 9 ni 9 ga qo'ysam 18 ning 8 birisi yo'qda. 9 ni 9 ga qo'ysam 18, 1 ni qo'ysak 19, 9. Demak, mana bunga 1 ni qo'ysak, mana shunga teng ekan. Eng katta 2 xonali sonni eng katta 3 xonali songa qo'ysak, mana shunday ko'rinishda 4 xonali son hosil bo'lar ekan. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Eng kattasini eng kichik kattasiga qo'shganimda ham mana bu 1 ga teng bo'la oldimi? 1 ga teng bo'la oldi. Demak, nima ekan bu yerda mana bu f soni? 1 ga teng ekan f raqami. Endi bundan kichik son beray desam, mana bu 1 dan kichik bo'la olmaydi. 1 dan kichik bo'lsa, bu nima qoladi? O'z-o'zidan 3 xonali songa aylanib qoladi. Bundan kelib chiqadiki, f 1 bo'lishga majbur ekan, a 9 bo'lishga majbur ekan. Endi mana bularga olib kelib qo'yamiz, hisoblaymiz. Demak, 1 ning m plus n-chi darajasi plus a ning, ya'ni 9 ning f-chi darajasi. Bundan kelib chiqadiki, qaranglar, 1 ning har qanday darajasi 1 ga teng. 9 ning mana f 1 mi? 1-chi darajasi 9 ga teng. Demak, 9 ga 1 ni qo'ysak, 10 degan javob kelib chiqar ekan. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 23-chi misolimizda mana bu deyapti, mana bu ABC hamda DES uchun 3 xonali son deyilyapti. Mana bu esa 4 xonali son bo'lsa, mana buni hisoblang deyilyapti. Qaranglar, A, B, C bo'lgan 3 xonali songa D, Y, C bo'lgan, ya'ni 3 xonali sonni qo'shgan ekanmiz, bizda hosil bo'libdiki C, hop, M, K, F degan sonlar hosil bo'libdi. Xo'p, endi qaranglar, qanday sonni, qanday sonni o'zini o'ziga qo'shsak, yana o'zi hosil bo'ladi. Faqatgina 0 da, to'g'rimi? 0 dan boshqa har qanday sonni o'zini o'ziga qo'ysak, 2 barobar ortadi. Masalan, 1 ni 1 ga qo'ysak 2 bo'ladi, 2 ni 2 ga qo'ysak 4 bo'ladi va hokazo. Bundan bizga ma'lum bo'ladiki, C nimaga teng ekan? 0 ga teng ekan. 0 ni 0 ga qo'ysak 0 chiqadi faqatgina. Demak, C 0 ga tengligini topdik. Xo'p, endi qaranglar. Bu yerda 3 xonali son qo'shgandik, 4 xonali son hosil bo'ldi. Eng katta 3 xonali sonlarni bir-biriga qo'shgan taqdirimizda ham nima bo'ladi bu? 4 xonali son hosil bo'ladi. Lekin mana bu 1 ga teng bo'lib qoladi. Undan katta bo'la olmaydi yoki bo'lmasa undan kichik bo'la olmaydi. 1 dan kichik bo'lsa 3 xonali songa aylana qoladi. 1 dan katta bo'la olmaydi. Eng katta mana 3 xonali sonlarni qo'shgan taqdirimda ham u mana bu 1 dan oshib keta olmaydi. Demak, 9 ni 9 ga qo'ysak 18 ning 8, 9 ni 9 ga qo'ysak 18 bo'ladi. 1 ni qo'ysak 19 ning 9 bir yo'lda. 9 ga 9 18, 1 ni qo'ysak 19. Demak, 1998 ga teng ekan. Demak, bundan kelib chiqadigan kichkina f 1 ga teng ekan. Endi bizdan nima so'rayapti? Mana buni hisoblang deyilyapti. Qaranglar, tenglik qo'ydik. 1 ning har qanday darajasi nimaga teng? 1 ga teng. O'zini yozamiz, demak. Har qanday sonning c-chi darajasi, ya'ni 0-chi darajasi nimaga teng? 0 ga teng degan xossa bor. Har qanday sonning bu yerda. Har qanday son bu yerda. Har qanday son deyilganda 0 ham kiradi uning ichida. Demak, har qanday sonning 1-chi darajasi, 0-chi darajasi 1 ga teng. 1 ni 1 ga qo'ysak 2 ga teng bo'ladi. 2 deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, c javobda keltirilgan. Demak, 24-chi misolimizda mana shuni hisoblang deyapti. 999 ning kvadrati. 999 ning kvadrati deganda biz tushunishimiz kerak bo'ladiki, 999 ni o'ziga ko'paytirishni tushuniladi. Kvadrat deyilganda mana shuni hisoblashimiz kerak ekan. Buni xohlasangiz ustun shaklida hisoblaymiz endi. Hop, bu yerda yozmaylik, salbiy yozdik. Bilasizlar, ko'paytirmoq deganda bu yoq surilib boradi ustun shaklida ko'paytirganimizda. Hop, mana qaranglar. 999 ni 999 ga ko'paytiramiz. Hop, ko'paytirsak 9 kere 9 81 ning 1 8 yo'lda. 9 kere 9 81. Endi nima qilamiz unga? 8 ni qo'shamiz. 81 ga 8 ni qo'shsak 89 bo'ladi. 89 ning 9. Hop, 89 ning 9 8 yo'lda, ya'ni mana 9 kere 9 81, ya'ni 8 ni qo'shsak bunga yana 89, demak 89 ni yozamiz. Endi qaranglar, buni bunga ko'paytirib tursak ham mana shu narsa hosil bo'ladi. Demak, ana shuni bunday qilib yozib qo'ya qolamiz. 9 9 8 qilib. Undan nechta yozamiz? 3 yozamiz. Chunki mana bu uchun ham yozishimiz kerak. 1 9 9 8. Endi nima qilamiz? Shunday turishcha qo'shib ko'ramiz. Hop, 1 ni 1 ga qo'ysak, 1 ni o'zi mana bu o'z tushadi. 9 ga 1 ni qo'ysak, 10 ning 0 bir yo'lda. 9 ga 9 hop, 18 bo'ladi. Mana bu 1 ni qo'ysak 19 bo'ladi. Yoddagi 1 ni qo'ysak 20 bo'ladi. 20 ning 0. Yana 1 x yo'qda endi. Hop, buni yoddagi 2 ni 8 ga qo'ysak 10 bo'ladi.
9'ni 9'ga qo'ysak 18 bo'ladi, unga 10 ni qo'ysak 28 bo'ladi. 28 ning 8 ya'ni 2 yodda. Xo'p, bunga 2 yodda 2 ni qo'ysak 10 bo'ladi, bunga qo'ysak 19 bo'ladi. 19 ning 9 1 yodda. Bunga 1 ni qo'ysak 9. Demak, mana shunday ko'rinishda son hosili bo'lar ekan. Bu teng ekan, mana 9 9 8 0 0 1 degan javob bo'lar ekan. Bunday deyilgan javob esa, xo'p, 0 0 1 8. Xo'p, mana ko'rib turibsizlarki, mana bu javobga to'g'ri kelar ekan, mana B javob ekan. Xo'p, demak, 25-misolimizda sonlar ketma-ketligida nechta tub son bor deyilyapti? Tub son deb biz bilardikki, o'ziga va birga bo'lingan son tub son bo'ladi. Mana misol uchun bir soni tub son hamma murakkab son, murakkab ham songa kirmaydi. Xo'p, endi qonun qoidasi bo'yicha bir tub son emas, buni bilib olinglar. Xo'p, 2 lekin tub son. Chunki 2 o'ziga va birga bo'linganligi uchun 2 tub son. Demak, 2 ni olamiz. 3 ham xuddi shunday o'ziga va birga bo'linadi faqatgina. Xo'p, 15 3 ga bo'linadi, 17 ni olamiz undan keyin. 23 ni olamiz. Xo'p, 24 2 ga ham bo'linadi va hokazo. Xo'p, 169 13 ga bo'linadi. Mana bu esa 17 ga bo'linadi, 289 chunki 17 ning kvadratiga teng. Xo'p, mana bu esa 19 ning kvadratiga teng. Demak, 19 ga va o'ziga ham bo'linadi, 19 ga ham bo'linadi, 1 ga ham bo'linadi bu. Demak, bu yerda faqatgina mana shu 4 ta lo'si tub son ekan. 4 ta deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Demak, 26-misolimizda 7 ga karali 2 xonali natural sonlar nechta deyilyapti? 2 xonali deyapti. Bunga e'tibor beringlar. Xo'p, qaranglar. Agar 1 dan boshlab 100 gacha, ya'ni 99 gacha bo'lgan sonlar ichida nechta natural mana shu 2 ga karali sonlar nechta deyilganda men 99 ni 7 ga bo'lib, butun qismini olgan bo'lardim. Endi bu yerda mana shunday qilaman, faqatgina bundan birini ayirib qo'yaman. Chunki bu hozir men 1 dan to 99 gacha bo'lgan sonlar ichida 2 ga 7 ga karalisini topib qo'ygan bo'laman nechtaligini. Ham bundan qaranglar, 1 dan 9 gacha bo'lgan ichida bitta 7 ham bor, 7 ga karali, to'g'rimi? Demak, shu 7 ni chiqarib tashlashim uchun -1 ni qo'yishga majburman. Demak, endi 99 ni 7 ga bo'lsak 14 butun, hop, nechadir nechta sonlar chiqadi. Biz faqatgina butun qismini olamiz, ya'ni 14 ni. Demak, 14 minus 1 bo'ladi. Demak, 13 ta 2 xonali sonlar bor ekan 7 ga karali bo'lgan. Bu esa mana E javobda keltirilgan. Demak, 27-misolimizda mana shuni hisoblang deyilyapti. Qaranglar, bu yerda ham 250 bor, bu yerda ham bor. Demak, mana shularni mana bunday qavs qolaman. Mana buni ham qavs qolib olaman. Hop, buni ham qavs qolib olar ekanman. Tengini hisoblayman. Qaranglar, buni ichida 250, 250 bir xilmi, ana shu 250 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboraman. Qavsning ichida 249 minus 250 bir qoladi. Va plus, bundan esa nechini 252 ni chiqaraman? 252 ni. Qavsning ichida qolyapti 251 minus 253. Hop, bunisidan esa 254 ni chiqarar ekanman. Plus 254 qavsning ichida qolyapti. Hop, 253 minus 255. Hop, endi qaranglar. Qavsning ichida ko'rib turibsizlarki, hamma katta sonlarning oldida minus turibdi. Demak, ayiramiz bularni bir-biridan, lekin katta sonning oldidagi ishora yoziladi, bilasizlar. Minusmi? Minus, demak. Demak, 251 dan 40 249 ketsa 2 qoladi, faqatgina minus 2 qoladi. Demak, minus 2 ko'paygan 250. Xo'p, bunda ham xuddi shunday. Bundan buni yersak minus 2 ga teng. Ko'paygan 252. Bundan buni yersak ham albatta minus 2 ga teng. Minus 2 ko'paygan 254. Xo'p, endi qaranglar. Barchasida minus 2 bo'lganligi uchun minus 2 ni qavs tashqariga chiqarib yuboraman. Qavsning ichida shunda qoladi. Xo'p, 250 minus 2 ni chiqargan uchun mana bu ham plus bo'lib qoladi. Plus 252. Bu yer ham plus bo'lib qoladi, 254. Tenglik. Endi nima qilamiz? Mana bularni bir-biriga qo'shamiz. Xo'p, demak 250 ni qo'shsak 252 ga bilasizki 502 keladi. Xo'p, endi 254 ni qo'shsak 756 ga teng ekan. Demak, mana bu minus 2 ko'paygan
756. Bunu 2'ye ko'paytiramiz. 6 ni 2 ga ko'paysak 12 ning x'i 1 yotdi. 5 kerak 10 ning 10, 1 dan qo'ysak 11, 11 ning 1 1 yotdi. 2 kerak 7, 7 kerak 14, 1 ni qo'ysak 15, demak -15 bo'lar ekan. Demak 1512 ga teng ekan minusdan. Bu esa ko'rib turibmizki, mana qaysi javobda C javobda keltirilgan ekan mana. Demek karayana 28. misolimizda mana şu yığındığını yarmını hisoblang deyilyapti. Şimdi bunu tushunmaganlar bo'lishi mümkün. Qaranglar bu yerde. Mana şu 4 ning 12'sini qandaydir A son bilan belgilesem, mana shularning o'rniga hammasiga A qo'yib chiqaman. Shunda A plus A plus A yana plus A bo'lib qoldi. Endi qaranglar, bularni bir-biriga qo'ysam nechta bo'lib qoladi? 4 ta A bo'ladi. Şimdi ben A'nı kaysi sonda belgilegemem, mana bunu belgilegemem, onu yok gelip koyamam. Demek 4'nin 12. derecesi. Şimdi bizden mana şunu uzunu emez, bunun yarmını soru yaptı. Demek 4 köpeygen, 4'nin 12. derecesini bul koyamam 2'ye. O bu bana bunu bulsam, 4'nin 2'ye bulsam, ne içi getin? 2'ye getin. Demek 2 köpeygen, 4'nin 12. derecesi degen cevabı kalırken. Bunu da deyilgen cevabı ise, hop bu yerde... Hop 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 hop. Bu cevaplar doğru mu? Şimdi bana bunun cevaplardan biri bo'lishi kerak. Çünkü bunday qilgan bu yerde. Hop, mana bu 2'nin birincisi. Doğru mu? 4 degani 2 ko'paygan 2 degani. Lekin dereceler 2 deb yozib olinadi. 2'nin 12'si ko'paygan 2'nin 12'si deb alohida yozib olsak. Hop, endi qaranglar. Bu yerde dereceler, bilesler ki asosları bir xil bo'lsa, dereceleri bir-biriga qo'shiladi. Demek 2'nin derecesi 1 plus 12 plus 12 degan holat keladi. Bu yerdan 2'nin derecesi bunu bunga qo'ysa 24, birini qo'ysa 25. Demek 2'nin 25'si degan cevap bo'ladi. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Demek 29-chi misolimizda mana shuni hisoblang deyilyapti. Bu yerda ham belgilash kiritib hisoblashimiz eng oson usuli. Hop, misol uchun ixtiyorisini tanlaymiz. Men bu yerda birinchisida 2001 kelgani uchun 2001 ni tanladim. 2001 sonini men A deb belgilayman. 2001 ni. Mana shu 2001 ning o'rniga A ni olib kelib qo'yaman. A ko'paytirilgan. Mana bu 2001 dan nechta ko'p? 3 ta ko'p. Demak, men unga nima qilaman? A plus 3 deb yozib qo'yaman o'rniga. Shunda to'g'ri bo'ladi, to'g'rimi? Hop, minus. Bu nechta ko'p 2001 dan? 1 ta ko'p ekan. Demak, A plus 1 deb yozaman buni. Hop, bu nechta ko'p? 2 ta ko'p ekan bu ham. Bunun ise A plus 2 deb yozaman. Endi nima qilaman? Qiyoslarni ochib hisob-kitobni amalga oshiraman. Hop, buni bunga ko'paytirsam A kvadrat, 3'ü ko'paytirsam 3A minus. Hop, mana bu A'ni buyoqqa ko'paytirsam A kvadrat bo'ladi. Qavs qo'yib oldim çünkü mana bu yerda manfiy. Hop, A kvadrat bo'ldi plus 2A. 1'ni A'ga ko'paytirsam A, 1'ni 2'ye ko'paytirsam 2. Ta tenglik A kvadrat plus 3A. Qaranglar, mana buni bir-biriga qo'ysam 3A bo'ladi. Mana bu esa A kvadrat. Mana minusni ochib yuborsam minus A kvadrat bo'lib qoladi, minus 3A bo'lib qoladi va minus 2 ga teng bo'lib qoladi. Tenglik qaranglar, endi mana bu bilan bu ayrilib ketar ekan, bu bilan bu ayrilib ketar ekan. Natija nima qolar ekan? Mana minus 2 degan javob qolar ekan xolos. Boshqa hammasi yo'qolib ketar ekan. Faqatgina minus 2 qolar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Siz ham mana shularni 2001 ni 2004 ga ko'paytirib, 2002 ni 2003 ga ko'paytirib turib, ayirib hisoblasangiz, bab minus 2 chiqadi javob bu yerda. Hiç qanday farqi yo'q. Bu yerda faqatgina qiynalganingiz qoladi xolos. Hop, demak 30-chi misolimizda aytilyaptiki, dastlabki 100 dan atrof sonlarni yozganda 7 raqami necha marta takrorlanadi deyilyapti. Hop, dastlabki 100 ta deyilganda biz tushunishimiz kerak 1 dan to 100 bo'lgan sonlarni. Hop, endi qaranglar, biz tushunishimiz kerak bu yerda misol necha 7 lar qatnashadi degan. Hop, 1 dan 10 gacha 7 bor, 17 bor, 27 bor. 37 bor, 47 bor, undan keyin 57 bor, va hokazo oxiri. To 97 gacha 7 tadan nechta bor? 10 ta bor. Endi hozir bu bilan to'xtab qolmaymiz. Chunki hozir biz faqatgina hop, faqatgina biz ularni hisobladikki 7, 17, 27, 37 va hokazo hisobladik. Lekin o'rtada shunaqa sonlar borki, 70 dan boshlanadigan, 70 71 va hokazo biz 77 va hokazo 79 gacha hisoblaganimizda biz faqatgina mana bu 7 sini olib ketib bo'ldik. Lekin mana bu 7 lar qolib ketdi. Ha, bundan ham nechta bor?
70'den başlangıçta 79 geçe 10 ta var. Demek 10 ta var mı? 10'u 10'a koşup koyarken. Demek 20'de 7 rakamı katlaşırken. Demek bu yerde B cevap olarak 2.